29 to'qqizinchi test oksidlanish daraja qaysi zarrachalar juftligida xlorning oksidlanish darajasi manfiy qiymatga ega demak xlorni oksidlanish darajasi demak kislorod va ftor bilan hosil qilgan birikmalaridan tashqari boshqa hamma birikmalarida demak manfiy qiymatga ega bo'ladi demak a variantga qaraymiz xlor o 4 minus bu yerda xlor plyus yetti kislorod bilan hosil qilgan birikma kislorodni no elektr manfiyligi xlordan katta demak vodorod xloridda xlor minus vodorod plus okslanish darajasiga ega demak a variant to'g'ri kelmadi bittasi to'g'ri keldi bittasi to'g'ri kelmadi b variant xlor 2 o 7 plyus yetti xlor minus ikki vodorod kislorod demak bu ham to'g'ri kelmadi demak uglerod xlor 4 ni uglerod xlor 4 ta xlor minus bu bo'lsa ham baribir xlor oksidda plus yetti bo'lganligi uchun bu variant olmaymiz C variant a bu C variant ekan o'zi bu b variant endi. demak xlor brom 3. Xlorning oksidlanish darajasi bromdan katta xlor minus bo'ladi brom plus uch bo'ladi xlor ftor to'rt ftor minus bo'ladi xlor plyus uch bo'ladi chunki ftorni oksidlanish ftorni elektr manfiyligi xlordan katta buyerda xlorni elektr manfiyligi bromdan katta d variant to'g'ri kelmadi bu ham fosfor xlor uchda xlor minus bo'ladi fosfor plus uch bo'ladi demak oltin gugurt xlor ikkida xlor minus bo'ladi oltin yugurt 2 ikki bo'ladi chunki xlorni elektr manfiyligi oltingugurtdan katta demak d variant to'g'ri keldi d variant olishimiz kerak fosfor xlor uch va oltiyugurt xlor 2.